Barchaga salom do'stlar, sizlar bilan Afruz, bugungi videomizda Laura Klassik Itbegim bilan imperiyani San to'g'ri boshladim. İmperiyani ikkinchi qismini olamiz. Itbegim, tayyormisan? E? Tayyor bo'lsak. Shura. Endi biz Metdan kirgani yo'l qilish kerak, mana shu teshik. Man o'tgan safar bittani skelet bor-u, eslaringdami oxirida. O'sha bizni xo'rlab ketmoqchi edi, o'shaning uchun video tugatib yubordik. Endi tezda galam qurmasak bo'lmaydi. Tez gapiryapman, chunki shoshilmayapman, sekin gapiramiz, xotirjam. Shu man hammasi biznesim yo'q ketdi. Voy, zo'r. Nechta holni qo'yding? Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, oltita. Voy vo. Menda to'rtta holi. Ha, qo'y ikkita. Hozir men O'yinda biz metni tekshirish bilan boshlaymiz. Qani bir. Aholini Bismillahirrohmanirrohim. Boshqa. Suv kerak, suv kerak deyishibdi. Ye, bolacha. Suv kerak deyishibdi, keyin qo'riqchi minora kerak. Bu anavi qo'riqchi minora башня. Башня kerak. Башня. Man senga cho'tki ixtiro ko'rsataymi? Hozir 5 minut. Mana Do'stlar, 5 minut Musor idish ketib qilyapman. qoldim. Musor Shu? idish qilyapman. Nima gaplashib turibsan o'zi? Ya musor idish qilmasam narsalarim ko'payib ketdi. Iye, bunaqa yozish. Ani qutimar ekan bor-u, mani jinni, kichkina. Kirib olyapti pochtaga. Bunaqa kelibdi-yu. Bitta o'qib qo'yaylikchi. Suv kerak bilan nima? Minora. Qasr minora kerak. Xullas, minora kerak ekan. Voy, mani musor idishim ishlashini qara. Ishlatib ko'rdi. Qani? Hozir to'xtab tur, mana ketyapsin. Удалить qilib olaylik. Sekin oladi, lekin yaxshi oladi. Tayda nima bu? Shunaqa. Воронка lar bor, pastda. Voy voy. Oho, bedrockgacha ketgan. Asqoq bilan yopib qo'yamiz. Hop, bitta-bitta o'tyapti. Zo'r, man bo'shatib oldim. E, to'xta. Oyog'ing tagida nimadir bor ekan. Oyog'im tagida. Vijillab narsa bor ekan. Haligi televizoring qotib qolsa chiqadi-yu. Vush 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 bo'lib o'sha narsa bor. Ular suv so'rashuvdi, nima Oyog'im tagida hech narsa yo'q, aldayapti. Suv fermasini qursak, Bizga dori turaversin, dori kerak bo'ladi. Endi bitta mekka katta uyni ichida suv fermasi bo'ladi. Shuning uchun Uyni bitta ichida? shundan qilamiz, ha? Uyda quramanmi? Yo'q, Hamma narsani birinchi suv ferma quraman, keyin odam qo'yaman shu yerga, divan qo'yib. Keyin nima edi? Keyin o'sha ikkalasini bitta qo'yaman-da. Minora pinoralariga qo'shib. Chekottalashtiramizmi? Yo'q, maniki yaxshi. Maniki mekka qursam cho'tkidi. Tashqariga qurasan-da, tashqariga qurib, zavur bilan ulab qo'yasan. Men masalan shunaqa qilib, mana metga quraman hozir. Ha, zo'r, zo'r. Bilaman. Забор, забор, забор. Xullas, mani quramiz o'tgan qismni ham shundan qo'ydim. Chunki bu ideal blok. Qaysindan? Bak topdi. 10 sekundda 1000 minut qanisan? Bak topdi. Metga kirib qolish usuli. Kichkina bo'ladi xolosmi? Yetibdi menga shu. Zo'r. Bitta забор bilan o'rab kattalashtiramiz, menga farqi yo'q. Qiynalib ketyapman kichkina joyda. Faqat eshik qo'ymay qo'yaveramiz. Eshik qo'ysa g'alati bo'lib qoladi. Наоборот g'alati bo'lib qoladi. Eshik qo'ymas. Man turdi. G'alati g'alati bas degan. Metdan suv, metda quduq bor, mana metda quduq. So'ramadik, so'ramadik. Sanga aytganim yo'q. Metda quduq bor, mana shu sekin qani it. Mana metdan suvni olib boramizda, mana shu sekin olib kelamiz. Metda to'playmiz, bitta keyin metdan quvurdan o'tkazib olamiz. Men uni yig'ilman, просто suv quyib beraman bu. Ya, realistik bo'lishi kerak. Real pu bas bizga realistik kerak bas. Ha, bo'pti. Chanqashmasa bo'ldi. Siz zo'r bo'ldi, bilganingizcha qilavering. Men bularga rejamni tushuntirdim xolos. Men ham eshitdim-da. Sekinroq gapir. Eshitmasligim kerak. Qulog'ingga kim qo'yyapti? Lan qaysi it qo'yyapti? Ko'rinmaslik kiyib olib. Men ko'rinmaslik kiymaganman. Sen qo'yib ketding. Mana itbegim, mana itbegim. Kiyimini qarang, skeletdan tushganlar kiyib oldi. Hammasi tushdimi? Ha. Kamoni ham tushuvdi, yerda o'rinda yo'q bo'lib ketdi. Cho'laqsan-da, cho'laq. Hozir Nogiron emasman sanga o'xshagan. Man nogiron emasman sanga o'xshagan. Voy voy voy. Mana shu yerdan bu bo'lmaydi. Burchakdan qilishimiz kerak, do'stlar. Videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Qiz, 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 qiz. Qo'riqchi minora ham qo'yish kerak. Voy, so'ramadim, o'shaning uchun man burchakdan qilyapman-da. IQ'm ishlaydi mani ham. Iq IQ. Mani ham xunuk blokchalarim bas, chiroyli bas. Xullas, ana ko'zimga tushganidan qilib yuboryapman. Bitta bitta suv tortib yuboramiz, bittani, ikkitani qo'yib yuboramiz. Mana bu yerga suv qo'yib Zo'r. yuboramiz. It is so crazy, bro. Wow. To'dan. Ani bechora boru, doktorchi ekan. Nima edi? Fermachi. Doktor Mana ekan. bitta suvni tortdik. Endi mana Yemekka to'rtta qo'y paydo bo'lib qoldi. Balashyapti. Gapir. Voy voy voy, hozir nima deyman? Men shallaqi xotin emasman. Bu ikkita jitil bilan bunaqa jo'li ham bir burchakka qisilib olish. Ha, endi uyatib ketdi ani. Ovozlarga e'tibor qilmanglar. U Qilaveringlar sizlar kim pulinglarni olib qo'ymay qilaveringlar e'tibor. E'tibor. Bee'tibor qilinglar. Bee'tibor. Bee'tibor. Bee'tibor, e'tibor. Bee'tibor. Ha, bee'tibor. Nima deysan? Aytaymi? Gaping bormi? Nima deyman, aytaymi? Gaping bormi? Borligi uchun senga gapiryapman. Gaping bormi? Yo'q gapim. Ha, unda yaxshi. Bitta devor pevor kerak. Bas, ana shu yerdan suv olib kelamiz. Sekin suvni o'tkazib yuboramiz baqa. Oh, So'radingmi? Suv so'radim o'tkazib yuborishga bizni mahallaga. Men bularga aytyapman. Rejami o'zi rejami. Kelajak. Man ham senga gapiryapman. Rejami aytyapman. Kim suv so'radim o'tkazib yuboring deb. Ani suvni qayerdan o'tkazib yuboring? Tepadan o'tkazgan ekanman. Shashara qilib. Qani? Yo'q, bundan ham tepadan o'tkazgan ekanman. Bu yerda eng tepasida o'tkazgan ekanman suvni bu yerda. Buz beraymi? Yo'q. Mana. Bo'ldi, qo'y. Qo'yib Bundan qo'ydim. bas. Menda u blok yo'qdi. Nima deysan? Gaping bormi? Odamlar nima Gapir. deydi? Odamlar nima deydi? Nima demaydi? Chunki odamlar ishga qarabda. Zo'r chunki ular. Qishloqi. Batta yo'l yo'q bor. O'sha yoqqa bor. Qayerqadir borsang bor. Man svet qo'ymadim bularga aytgancha. Mana endi miya chaqib qoldi, svet qo'yish kerak bo'lgan. Man aytgandim keyinda. Man aytmagandim hozir. Hammasiga night vision sepib yurgandim, sen aytmasang oldin. Ularda bo'lmaydi. Ko'rinadi, effekt chiqadi. So'ramadim nima qiladi. Voy, sakrama mani ustimda. Mani ustimda nima bor ekan? Menga qarayaptilar. Uzubi bor ekanmi? Tanib qoldilarmi? Qoch. Akalarini talib qolishdi. Qishloq bo'lmay o'l. O'lib ket. Svet kerak emas ekan. O'zlari aytishdi. "O" degan ovoz bilan. O, Zombilar kelyapti. Hujummi? Ikkita zombi ikkiga bir tashlashyapti. Davay, men sizlarga zombilarga pul tikaman. Yo, mencha men yoritib chiqmasam bo'lmaydi. Men zombilarga tushiga pul tikaman. Uchayizga ham. Hali undaqa boru, nima edi? Laura Blok. O'shu bilan 900 yildan beri imperiya olishyapti. U pishdi. O'shaning uchun endi menga o'tib oldi. $100 beraman agar men bilan olsang dedi. Lekin men puling shart emas dedim. Pulimni berasanmi? $100 berasanmi? Bitta gap aytaymi? Aytmay qo'y. D N Qara senga. Ey, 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 ey. Yo'q, yo'q. Ey, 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 gapirma, gapirma. J A L. Yuzi, jaluzi. Voy, yomon ekansiz. Bizda jalla qo'ydi. Bizda jaluzi qo'ydiryapmiz uyimizga. So'radimmi nima qilyapsizlar? Yo'q. Asabni buzib yuboryapsan. Tushunyapsanmi? Shuni? Yo'q, sen ketdik uyimizga. Ketdik, qachon ketamiz? Video to'xtatamiz. Nimaga? Imon to'g'irlash kerak. Stop. Voy voy. 5 sekund. Do'stlar, biz videoda qoldik. Va nihoyat Nihoyat 5000 yildan so'ng. Mana jinnixonani qurdik, suv omborini, metdan suv kelgan. Qaynatilgan suv kelgan. Zo'r suv kelgan, metda uxlagan bitta odamga joy bor. O'ta kam. Hozir 5 sekund, 5 minut bas. Hozir nima quryapsan sen? Qo'riqchi minora. Nima qo'yasan atga? Jitel yoki qorbola. Qorbola qo'yaman. Mana mana shunday qilay. Bir. Bittasi metta sehrgarni o'rgatyapti. Sehrgar qo'ying deb. Ideyani chopib ketdilar. Ana shunaqamanda cho'tki bo'laman. Mandaqa legendalar bo'lsa, kommentga yozib ketinglar. Demak, hech kim komment yozmasa. Birinchi bo'lani jin yozadi Laura. Men sizga o'xshagan zo'r emasman aka. Ana shunaqa. Men qishloqimman, yo'q, ye. Ishingizni taniysizmi aka? Yo'q, tanimayman, nima Men deysiz? ham tanimayman, o'shani sizdan so'ramoqchi edim. So'ramadim. Qo'y, yedirib qo'ydi mani. Voy, yedirdim. Zo'r bo'laman-da. Sekin ko'chiramiz, nima qilyapti? Ko'chirdik. Hozir 10 sekund. Do'stlar, qo'llanmachoq o'ynab keldim. Bittasi. To'g'ri, jiyanim. Ey, man jiyan. Bitta lo'lika. Man jiyanimni yuboryapti, men lo'limi. Jiyani yuboryapti ekan. Ya suv quyardim. Ajab bo'lsin, bu bo'lsin. O'lma, o'lma, o'lma. Suvga. Erib ketdimi? Yo'q. Xursand bo'laman. Mana o'ta mo'tadil ravishda bo'ldi bashnamiz. Faqat bu oyog'i sal ingichka desa. Picha ko'taraylik ya. Qani qor bola? Mana kallasidagi narsani olib berdingmi? Sekin ko'chirdik. Xo'sh, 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 xo'sh. Namozimizni tayyorlaymiz. Yomon qarama, jinni qiyshiq bo'lib qoldi. Zo'r. Bitta qur xolos. To'rtta quraman dedimmi? Ha, to'rtta quraman. To'g'ri. To'g'ri ish qilmadi. Man nima qilib qo'yyapman? O'zing nima qilib qo'y? It minoraga chiqyapti. Yo'q, u raqib umriga zomin bu. Umriga o. Demanglar. Kim bor oldimda? Ahlololo, ahlolos. Dahshat xunuk qilib qo'ydim. Dahshat ideal qilib qo'ydim. Tugadi videomiz shu joyda. Hammaga xayr. Do'stlar. Men polni buzdim. Men zo'r qilib endi o'zimni taktikam bo'yicha qilaman. O'zimni taktikam bo'yicha qilaman. Yesumo, fermaga o'tmasin. Nima suv qilyapsan, a? Suv qilyapman. Xo'p, endi men bu yerga traktori tuki liki qilamiz. Ah le le le, ah le la. Hozircha kimning imperiyasi zo'r, kommentariyaga yozib bering. Yozmanglar, hech qachon yozmanglar, men yutaman baribir. Sanki ang'ir qiyshiq bo'lish. Siznikiga o'xshamaydi. Ha, manikiga o'xshagan chiroyli basta. Zo'r leyla, zo'r leyla. Xo'p, biz metdan mandek qilsak, qilmasak. Mandek. Turib, munday qilib turib, munday qilsak. Qilmasak nima bo'larkan? Hozir bo'lmasin. Qani bo'lmasam ketdi. Xsinis xsinos degan qo'shiqlar to'qishyapti oldimizda. Odamlar, odamlar. Odamlar. Mekka nima ya shunaqa shart? Nima? Eshitdimi? Lekin zo'r chiqadi. Ular. Tepani bunaqada qilmaymiz. Yarimtali blokda qilsak Mana башня o'ta muta chiroyliroq. degan bo'ladi. Башня. Башня. Degan Qorboboni uyi-da o'sha. Dekoratsiyani ko'rib odam siyib yuboradi. Man ko'rganim ham yo'q. Nima qilmoqchi edim? Ha, bo'ldi. Bo'ldi, eslarimdan chiqib ketdi. Qanaqami mandan kelib ko'chirib ketish? Ha, man ko'chiryapmanmi? Ko'rdingmi ko'chirganimni? Qachon ko'rding? Haligi Qor bobo qo'ying. Башня Man uni buzib tashladimmi? Nima qildi? Ko'chirdingmi mani? Unda menga shu qilsa. Qor bola mana. Ashunda пофиг ga ko'chiramiz. Oldimda bitta bola hozir asabni buzyapti. Shunaqa uraman hozir. Shu yegandan keyin o'zim ham uraman. Bitta lo'li xotin aytdi. Lo'li qizchami? Ha, qizcha. Voy, башня ni qaranglar sizlar. Ko'ryapsizlarmi sizlar buni? Voy, bu san'at asarini bu. Ha? Ashundan ko'chiramiz. Xuddi shunday qilamiz. Nima, san undaq keyin qayerdan olding? Man g'udur-g'uduridan olganman. Nimani? Ana g'udur-g'udurni. Ana g'udur-g'udur. Mani undaqa nimanda yo'q ekan cho'tda. Nima? Qanaqa? G'udur-g'udur. Ha, mana bor ekan, adashmabman. G'udur-g'udur. Andaqamga moslamoqchi edim. Qor bobo. Ha, buzib chiqash yerdan zo'r. Aka, man kechirsangiz bo'ldi. O'zi mandan katta, yana sizlar. 1 yosh katta xolos. Shu narsami? 1 yosh yosh boshlaydi. Yosh bosh bosh bosh. Yosh bosh bosh. Bu safar har galgi dandan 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 dandan. Bu safar har galgandan dangan. Menga bittala bosh bering, ikkitala bosh bering, nima deyapti? Sizdan hech pul. Nima teskari qo'yib chiqyapsan? Yaxshi, teskarisi zo'r ko'rinadi. Iya, menga xunuk ko'rinadi. Har galgi dandan dandan dandan. Bu yerdan qara, pastdan qara. Pastdan qarash shart emas, butun atrofdan qarash kerak. Oh, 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 deyapti bitta bola. Kim ekan? Laura Klassik. Qalaysan? Yaxshimisan? Balandroq gapir, bunday dadil dadil. Shu bola gap. Zaharlama yo'l, baribir men kreativdaman. Har galgandan dandang. Bu safar har galgi dandan dandan dandan. Bu safar har galgandan dandan o'lamiz. Uchburchak uyimiz tayyor emas. Anundan har doimgidek ko'chiramiz. Hali ekranni yaqin qilib qo'ydim, qatiydigan buni. Qatimayapti mana, cho'tki mana ekran. Mana. Yo'qol. Bo'lamini ham jinni qilib qo'yaman. Uyini yoqib yuboraman agar qilsa. Hech narsa qilganim yo'q bo'laminga. Ha, bo'ldi. Bo'ldi. Hech narsa qilganim yo'q. Har galgandan dandang o'lyapmiz. Har galgan. Li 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 Ko'chirgan. Ha, nima bu? Po'ki kelib ko'chirib chiqamiz. Ketdi. Oh li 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 oh li la. Va Senga man video tugataman. Zaryatim oqlandi. Do'stlar, ana Hammaga xayr. Sizlar Av, av, bilan av. bugungi videomizda biz imperiya qurdik, hammaga xayr. Man to'g'ri qilib qo'yaman. Man- Do'stlar, hammaga xayr. Ana jinni xayrlashmadi, o'zim xayrlashaveraman. O'yindan chiqib ketmoqchi bas. Xullas, hammaga xayr.